Ma'lumki, Ka'ba Ibrohim alayhissalom tomonidan qurilgan. Ba'zi manbalarga ko'ra, Baytulloh qurilgan o'sha paytlarda Ka'bani to'sib turadigan eshigi bo'lmagan. Sharqiy devorda Baytullohga kirish va chiqish uchun ochiq darvoza bo'lgan deyiladi. Ibn Hishom va boshqa tarixchilarning ma'lumotlariga ko'ra, taxminan milodiy 350-yilda Ka'baga ilk bor shoh Tubba tomonidan eshik o'rnatilgan. Buni tasdiqlovchi ma'lumot Azroqiyning Makka haqidagi xabarlar asarida Ibn Jabir Tabari tomonidan Tubba Ka'bani birinchi bo'lib eshik bilan yopgan degan ma'lumotni yozadi. Shu bilan birga Tubba Jurhum qabilasi boshliqlariga Ka'ba ichini toza saqlash hamda unga eshik va kalit yasashni buyurgan. Tubba tomonidan yasalgan yog'ochli eshik islomdan oldingi va ilk risolat davrida ham Ka'bani berkitish va kirib chiqish uchun foydalanildi. Mazkur eshik Abdulloh ibn Zubayr 684-yilda yangi eshik yasamaguncha o'zgarmasdan turdi. Ka'baning eng ko'p foydalanilgan eshigi Sultan Murod 6 davrida o'rnatilgan. Bu eshik sharqiy devorda 300 yildan ko'proq vaqt davomida 1947-yilda qirol Abdulaziz yangi eshik o'rnatmaguncha foydalanib turildi. Hozirda ushbu Usmoniylar eshigi Riyozdagi Milliy muzeyda saqlanadi. Saudiya hukumati davridagi birinchi eshik qirol Abdulaziz davrida o'rnatilgan bo'lib, asosi alyuminiydan, oltin va kumush bilan qoplangan temir panjaralar bilan mustahkamlangan edi. Ammo eshik qulfi 1891-yilda yasalgan. Saudiya hukumati davrida Ka'ba eshigi 2 marta o'zgartirilgan. Biri Saudlarning Masjidul Haramdagi ilk kengaytirish ishlari amalga oshirilganda, ikkinchisi esa masjidning ikkinchi kengaytirish va ta'mirlash paytida o'rnatilgan. Baytullohning bu eshigi bor yo'g'i 30 yil xizmat qilgan va hozir Xaramayn arxitekturasi ko'rgazmasida saqlanadi. Hozirgi eshikni podshoh Xolid Abdulaziz buyrug'i bilan zargar Ahmad Ibrohim Badr tomonidan oltindan yasalgan. Eshiklarda ishlatilgan oltin miqdori taxminan 280 kilo. Sifati 99% sof oltin. Uning umumiy qiymati oltinni hisobga olmaganda 3,5 million dollarni tashkil qiladi. Ushbu eshik 1979-yil 13 oktyabrda o'rnatilgan va hozirgacha ishlatiladi. Marhum qirol Xolid Abdulaziz Saud tomonidan taqdim etilgan mazkur eshik dunyodagi eng ko'p oltin sarflangan va qimmat eshik hisoblanadi. Tarixiy manbalarga ko'ra, Ibrohim alayhissalom o'g'li Ismoil alayhissalom bilan Ka'bani qurganda unda ikkita darvoza qildi. Biri sharqiy devorda, ya'ni hozirgi kunda foydalaniladigan eshik. Ikkinchisi g'arbiy devorda. Sharqiy tomon kirish uchun, g'arbiy tomondagisi esa chiqish uchun ishlatilgan. Milodiy 608-yilda Quraysh Ka'bani qayta qurganda, ular g'arbiy darvozani yopib tashladilar. Saud qiroli so'nggi eshik tayyor bo'lganida unga o'ymakorlik bilan yozuvli naqsh tushirish uchun tanlov e'lon qildi. Qatnashuvchilar ichida Namanganning To'raqo'rg'onidan 1927-yilda borib qolgan Abdurahmon Namanganiy ham bor edi. Buni qarangki, tanlovda aynan o'sha o'zbek g'olib deb topildi. Va Ka'ba eshigiga naqsh bilan yozish ishi Abdurahmon Namanganiyga ishonib topshirildi. Saudiya qirolining taklifi bilan ishga kirishgan Namanganiy o'z ishini professional darajada yakunlaydi. Qirol Abdurahmon Namanganiyga mehnat uchun qancha haq berish kerakligini so'raydi. Shunda Abdurahmon Namanganiy "Mehnatim uchun faqat bitta iltimosim bor", deydi. Saud qiroli "Nima ekan?" deb so'raydi. "Bu ishim uchun hech qanday haq olmayman. Faqat muborak Ka'ba eshigining bir chetiga Abdurahmon Namanganiy deb yozib qo'yinglar", deya iltimos qiladi. Saud qiroli avvaliga sal o'ylanib, keyin bunga rozi bo'ldi. Ta'kidlanishicha, hali hanuz Ka'ba eshigining bir chetida Abdurahmon Namanganiy degan yozuv turibdi. Endi bu voqeadan sal ortga qaytsak. 2002-yilda hajga borgan pedagog Mirza Abdulloh hoji yana bir hikoyani aytib beradi. U kishining aytishicha 1938-yilda Saud qiroli maxsus yig'ilish o'tkazdi. Yig'ilishda Saudiyaga borib qolgan yana bir o'zbek, Abbosxon Xori ham qatnashdi. Yig'ilishning asosiy maqsadi Ka'ba posht, ya'ni kisvani Saudiyada tayyorlash haqida bo'ladi. Ungacha Ka'ba post uchun mato chet eldan olinib kelinardi. Qirol so'zini tugatgach, Abbosxon qori so'z so'rab qo'lini ko'taradi. U kishi: "Men hozir Ka'bada elektrikman. Ammo o'z vatanimda bo'z matohlar to'qish bilan shug'ullanganman. Agar imkon bersangiz, men shu ishga bir harakat qilib ko'rsam", deya qiroldan ruxsat so'radi. Qirol ruxsat bergach, haj mavsumida postni tayyor qilib Ka'baga yildi. Buni ko'rgan qirol xursand bo'lib, Abbosxon qoriga maxsus fabrika qurishlarini, fabrikani esa Germaniya texnologiyasi bilan jihozlashni buyuradi. Fabrikaga Kisvatul Ka'ba deya nom beradi. Aytilishicha, hozirda Abbosxon qorining o'sha fabrikasida yiliga 3 kisva tayyorlanadi. Bittasi Ka'baga, ikkitasi Rasulullohning maqbarasiga yopiladi. Abbosxonning qori deb nom olishining sababi bor. U kishi 1907-yilda O'zbekistonda tug'ilib, 1928-yil Makkaga borib joylashib qoladi. Abbosxon 10 yoshda Qur'oni Karimni yodlab tugatgan uchun uni Qori kunyasi bilan chaqirishardi. Qirol Abbosxon Qori rahimahullohni Saudiya fuqaroligiga qabul qilgan.
Bunday unvon olish juda kam odamga nasib qilgan, deya so'zlab beradi Mirza Abdulla Xo'ja.